Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Hoji Refkanali. Bugun biz sizlar bilan smartfonlar orqali qanday qilib dunyoning turli joylarini to'g'ridan to'g'ri tomosha qilishni o'rganamiz. Nolda albatta kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishni unutmang. Bo'lmasa biz boshladik. Azizlar, bugun sizlar bilan biz bitta dastur va bitta saytdan foydalanamiz. Albatta videomiz oxirigacha ko'ring, videomiz siz uchun foydali bo'ladi degan umiddamiz. Sizlar bilan bugun foydalanadigan dasturimizning nomi Planeta Zemlya, ya'ni o'zbek tilida yer sayyorasi degan ma'noni anglatadi. Bu dasturimiz Google kompaniyasiga tegishli. Juda ham foydali dastur, bu dasturdan siz ham oldin foydalanib ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Deyarli ko'pchilikka bu dasturimiz tanish. Bu dasturimiz siz Play Market'dan yuklab olishingiz mumkin. Yuklab olish manzillarini doimgidek video ostiga yozib qoldiramiz, kirib bemalol yuklab olishingiz mumkin. Dasturimiz bilan tanishishni boshlasak, siz dasturimizga kiraningizdan so'ng yer sharini ko'rishingiz mumkin. Siz dasturga smartfoningizda GPS xizmatidan foydalanishga ruxsat bersangiz, siz turgan joyda ham ko'rsatib beradi. Bemalol dastur orqali siz turgan joyda 3D modelini ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham foydali dastur. Yana dasturimizda ajoyib funksiyasi bor. Siz bu dastur orqali ba'zi bir joylarni sifatli to'liq shaklda ko'rishingiz mumkin, lekin bu ba'zi bir joylarda mavjud, ba'zilarda esa yo'q. Shuni ham albatta inobatga olasiz degan umiddaman. Bu funksiyadan foydalanmoqchi bo'lsangiz, siz smartfoningiz ekranini 10 tonning ostki qismiga qarasangiz, 3 yoki 4 ta bo'limni ko'rishingiz mumkin. Ularni ichidan siz odam shakliga o'xshash tugmani ustiga bosasiz va dastur xaritadan ba'zi bir joylarni ko'k nuqta bilan ajratib ko'rsatadi. O'sha yerni bossangiz, sizga to'liq manzarani ko'rsatadi. Mana ko'rib turganingizdek, bizga ham ko'rsatmoqda. Bu dasturimiz juda ham foydali dastur, lekin bir kamchiligi bor. Bu dasturimizdagi barcha ko'rinishlarni sizga odamlar tomonidan tushirilgan suratlarni eski bo'lsa ham joylab qo'yadi. Shu sababli siz barcha joylarni to'g'ridan-to'g'ri kuzata olmasligingiz mumkin, lekin sizga juda ham qo'l kelib qoladi bu dasturimiz. Ko'plab rivojlangan davlatlarimizda bunday ko'k nuqtalar juda ham ko'p. Shu sababli siz rivojlangan davlatlarni to'g'ridan-to'g'ri kuzatishingiz ham mumkin. Hattoki O'zbekistondan ham ba'zi bir joylarni shu dasturimiz orqali to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilishingiz mumkin ekan. Dasturimiz to'liq internetdan foydalangan holda sizga manzaralarni ko'rsatadi. Shu sababli sizda sifatli internet bo'lishi kerak. Sifatli internet bo'lmasa, dasturimiz ishlashi ham sekinlashadi. Buni ham albatta inobatga olasiz degan umiddaman. Bo'lmasam azizlar, endi sizlar bilan sayt bilan tanishishni boshlaymiz. Azizlar, sayt manzilini kommentariyada yozib qoldiramiz. Bemalol kommentariyadan o'tib, saytdan foydalanishingiz mumkin. Saytimiz ko'plab shaharlarning kamerasiga bog'langan holda to'g'ridan-to'g'ri sizga manzaralarni jonli efirda ko'rsatadi. Saytimizda siz ko'plab mashhur shaharlarni ko'rishingiz mumkin. Ularning ustiga bossangiz, jonli efirda tomosha qilasiz. Azizlar, eslatib o'taman, saytimizda reklamalar mavjud. Buni ham albatta inobatga olasiz degan umiddaman. Azizlar, bugun biz sizlarga shahar haqida ma'lumot bermoqchi edik. Ma'lumotlarimiz siz uchun foydali bo'ldi degan umiddamiz. Dasturimiz manzilini video ostiga yozib qoldiramiz, sayt manzilini esa kommentariyada yozib qoldiramiz. Sababi, sayt manzilini biz video ostiga yozsak, YouTube bizga ban berishi mumkin. Buni ham albatta inobatga olasiz degan umiddaman. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishni unutmang. Kommentariyada o'zingiz ajoyib fikrlaringizni yozib qoldiring. Sizlar bilan Hoji Ref kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.